bazalt fibrasi haqida gapiradigan bo'lsak, bu bazalt uzluk stolasini kesilingan holatda olinadigan material hisoblanadi. Bazalt fibrasini asosiy xususiyatlaridan biri bu uni kuchi, ya'ni bazalt fibrasi yuqori mexanik kuchga ega. U cho'zilish, egilish va zarba yuklariga yuqori qarshilikka ega hisoblanadi. Bu esa uni turli qurilish uchun bardoshli materialga aylantiradi. Yana bir xususiyatlardan bu issiqlikka chidamlilik. Bazalt fibrasi mukammal issiqlikka chidamliligiga ega. Jismoniy va mexanik xususiyatlarini yo'qotmasdan yuqori haroratga bardosh bera oladi. Bu esa yuqori haroratga qarshilik talab qilinadigan sharoitlarda, masalan, aviatsiya va avtomobil sozlik sanoatida foydalanishga imkon beradi. Qolaversa, bazalt fibrasini korroziyaga va kimyoviy ta'sirlarga chidamliligi, agressiv muhit ta'sirida zanglamasligi uni turli muhitlarda foydalanish uchun bardoshli materialga aylantiradi. Bazalt fibrasi hozirda asosan asfaltobeton va fibrobeton ishlab chiqarishda qo'llanilmoqda. Ya'ni fibrobetonga qo'shilganda betonni chidamliligi bir necha barobarga kuchayadi. Zichligi ortadi. Qolaversa, beton bilan bog'liq eng katta muammolardan biri, ya'ni beton orasidagi mikroyoriqlar paydo bo'lishini oldini oladi.